Albatta, bu lug'atni chiqarishga juda katta zarurat bor edi. Chunki bu lug'at nafaqat o'zbeklar uchun, barcha turkiy xalqlar uchun zarurdir. Chunki mana hamma radioda ham, televideniyada ham, hamma joyda, maktabga borsangiz ham, universitetlarga borsangiz ham yoshlar ko'proq savol beradi. Shu Navoiy tilini tushunmaymiz. Navoiy tilini tushuntiring. Navoiy tilini tushunish uchun nimalar qilish kerak degan savollar ko'p bo'ladi. Men ularga aytaman doim, Navoiy tilini tushunish uchun birinchi lug'at kerak unga. Lug'at bu ochqich hisoblanadi. Ochqich ma'nolarni ochadi bu. Mana endi bundan oldin ham Navoiy tili lug'atlari chop qilingan, shunday emasmi? Bilasizmi, Navoiy tiliga oid Navoiy zamonidan beri 20 dan ortiq lug'at yozilgan. Hatto Navoiy zamonida ham unga uning asarlariga lug'at tuzilgan. Badoyi al-lug'at degan lug'at tuzilgan. U o'zbekcha, ya'ni eski o'zbekcha forscha bo'lgan. Fors tilida izohlangan. Mana bizniki endi hozir o'zbek tilida izohlanyapti. Ular fors tilida izohlangan. Ya'ni forslarga o'zbek tilini, Navoiy tilini o'rgatish uchun. Chunki Navoiyni tiliga, ularning asariga, nazmiga, nasriga forslar ham qiziqqan. Ana shu vazifani o'sha lug'at ma'lum darajada bajargan. Undan keyin mana lug'ati turkiy, lug'ati Navoiy, sangloq degan lug'atlar tuzilib ketdi. Bu lug'atlar mana abushka degan lug'at tuzilgan Navoiy asarlarga. Abushka endi Turkiya turkchasida, ya'ni turk tilida tuzilgan. Sababi o'shanda turklarni ham shunga ehtiyoj bo'lgan. Navoiyni o'rganishga ehtiyoj katta bo'lgan Turkiyada. Navoiy tili endi masalan Turkiyada aytadiki, Chag'atay tili deydi. Navoiyga qiziqishgan. Shuning uchun turkcha, demak, eski o'zbekcha turkcha lug'at hisoblanadi, abushka lug'ati. Abushka degan o'sha keksa, chol degan ma'noni bildirib, birinchi so'zi shu abushkadan boshlangani uchun ham abushka bo'lib ketgan nomi. Undan keyin ham juda ko'p bo'lgan lug'atlar, lekin ularning masalan bizda 20-asrda tuzilgan lug'atlardan farqi juda kichkina bo'lgan. Kichik-kichik. Masalan 2000 ta, 3000 ta mana shu atrofda bo'lgan. Undagi so'zlarning soni 20-asrga kelib, Navoiyning hamma asarlarini, Navoiyni bilamizki 30 dan ortiq asari bor. O'sha asarlarni o'rganishga ehtiyoj sezildi. Shu o'rgana boshladi, yana lug'at kerak bo'lib qoldi. 70-yillar, anig'i 1972-yilda Porsa Shamsiyev bilan Ibrohimovlarning Navoiy asarlari lug'ati degan lug'at chiqdi. 12,5 ming so'zni o'z ichiga olgan lug'at. Lekin u lug'atda Navoiy asarlardan misollar juda kam keltirilgan. Asosan shu o'sha so'zlarning ro'yxati berilgan. Undan so'ngra 80-yillarda Alisher Navoiy asarlari tilining lug'at izohli lug'ati degan lug'at chiqdi. Bu jildi 4 jild edi. Bu yerda Alisher Navoiy asarlaridan ko'plab misollar oldi. Endi siz chiqargan lug'atning avvalgilardan farqi nima? Deylikki, bu 20-asrda tuzilgan lug'atlarda, Porshamsiyevlarda Navoiydagi so'zlar kiril yozuvida beriladi. Uning yoniga arab yozuvi ham berilgan edi. O'sha so'zning arab yozuvidagi nimasi. Endi undan keyin akademik Ergash Fozil rahbarligida tuzilgan 4 jildda Navoiyda keltirilgan so'z beriladi kiril yozuvida. Arab yozuvida berilmaydi yonida. Faqat 4-chi tomda berilgan. Bu endi o'quvchilarni, kitobxonlarni foydalanishini qiyinlashtiradi. Oldida 4-chi tom bo'lmasa nima qiladi? Bilmaydi. Shuning uchun endi bu lug'atda demak, birinchi Navoiy ishlatgan so'z kiril harflari bilan, ikkinchi arab alifbosidagi yozuvi, ya'ni Navoiy o'zi qanday yozgan bo'lsa, o'shanday beriladi. Uchinchi o'rinda demak, transkripsiya. Hozirgacha tuzilgan lug'atlarning birontasida transkripsiya yo'q, ishlatilmagan. Mana bu katta yangilik. Transkripsiya bilan bundan farqi bor, ahamiyati bor. Uning ahamiyati juda katta. Sababi o'sha davrda o'zbekcha so'zlar, turkiy so'zlar qanday talaffuz qilingan?
Arapça Farsça sözler endi malum. U o'zgarmaydi. Yozuvi ham, u talaffuzi ham o'zgarmagan deyarli. Bu o'zbekcha sözlerce o'zgarib ketgan. Bundan tashqari nimasiga kelsak, söz boyligiga. Bu lug'at shu katta juda ko'p aliglarimizdan orqada qoldirib ketadi. Söz boyligi jihatdan Navoiy asarlarida yasama sözler ham bor, o'zak sözler ham bor. Ko'pincha fors tilidan olingan ba'zi qo'shimchalar deymizmi, sözler orqali yangi-yangi sözler yasaydi. Endi o'sha sözlerden mana bir ikkitasiga aytsak, mana düşman var degan söz bor. Düşman var bu düşmanlarcha, düşman dey degani. Mana bitta misol. Muddailer içre kim katlımga düşman var dost. Tığ sürdü dost kam etti meni düşman ara deydi. Yana bitta masalan. Men olar holatda düşmanlar ko'rinib dostlaş. Dana dost vasham bor bu yerda. Nevçün ölmeyin, ölmey kim, kelur başımga düşman var. Endi mana düşman dost. Bu ikkita söz. Lekin Navoiy bobomiz bunu bitta söz yalantiradi. Yani düşmanga dost bo'lish. Qarang, uning g'oyasi aligisi bilan bog'liq. Düşman bo'lsa ham dost bo'lish degan g'oya. Rahim etib xolimga düşman dost bo'lmoq vaqni sud. Dost uchun rahim aylamay bo'lmuş turur düşman menga. Lug'atda isimler, nomlar ham bor. Masalan, o'shanday nomlardan bitta Dehlavi. Dehlavi bu mashhur hindistonlik Xamsanavis Amir Xusravning taxallusi. Mana o'shanga bitta misol keltirilgan va ba'zi Amir Xusrav Dehlavini ham derlar kim anda sokin bo'lgandurlar. Maskan qilib tahsilga mashg'ul bo'lib turlar dedi. Xo'sh, undan keyin turli sohalarga oid so'zlar keltiriladi. Kishi laqablari bo'lsin, hayvon nomlari, xo'p, yer odlari nomlari va hokazo va hokazo. Endi domla, mana avvalroq aytdingiz, bundan oldin Navoiy ijodida qancha so'z ishlatilganini hech kim bilmasdi deb. Siz topdingizmi endi bu savolga javobni? Men talabalik yillarimdan beri qiziqardim-da shu sohaga. Ajabo Navoiyda nechta söz ishlatilgan. Mana masalan Pushkin Aleksandr Sergeyevichda 21 ming söz ishlatilgan deb yoziladi. Mas Shakespeare'da masalan 20 ming deyiladi. Yana Cervantes deydi 18 ming deyiladi. Mana shunday keltiradi. Jomiyda yaqinda uni nimasi chiqqan 17600 ta söz bor deydi. Endi turkiy xalqlarning shoirlari masalan deylikki Abayda. Abayda 6000 söz. Xo'sh, yana shunga o'xshab Abdulla To'qayda sal ko'proq 14000 söz bor ekan lug'atida. Lug'atda tuzilgan. Endi bizni Navoiyda hozircha taxminan bo'lsam aniqladik. Mening hisob kitobimga ko'ra, hozircha albatta taxminiy bu 20 mingga yaqinlashib qoladi. 20 ming. Hozir birinchi ikkinchi jildni o'zida 8,5 mingta söz bor. Hali 3ta jild bor u yoqda. Qolib ketgan juda söz, ko'p sözler oldingi lug'atlardan qolib ketgan. Uni ham kiritdik. Bu yerda bor. Masalan bitta misol aytay sizga. Bitta misol turkiycha, o'zbekcha söz. Mana döltü degan söz bor. Qarang. Döltü hozir o'zbek adabiy tilida yo'q. Bizning izoh lug'atlarimizda yo'q. Nima shevalarimizda qolgan ekan. Men sheva lug'atlarini ham axtardim. Sheva lug'atlarini ko'rdim, axtardim. O'sha so'zni Navoiydagi bir joyda bir marta uchraydi. Dolti deydi. Dolti degani bu sirtlon degani ekan. Sirtlon qarang. O'sha payt sof turkiycha so'z, o'zbekcha so'z. Ko'ryapsizmi? Mana shu so'z bironta lug'atda yo'q. Men shuni mana lug'atga kiritdim, masalan. Undan keyin boya meni esimdan chiqibdi yana bitta bundagi ulardan farqi oldingi lug'atlardan farqi mana hozir tasavvuf bilan ko'p ko'pchilik tanish bo'ldi. Ana shu ilgari o'rganilmagan edi. Navoiy tilidagi tasavvufiy terminlar. Men shuni ham lug'atga kiritdim. Masalan tasavvufiy terminga bitta misol tasavvufiy so'zga. Yor degan mana yorni hozir hamma biladi yorni ma'nosini. Lekin Navoiyda
tasavvufiy ma'nosi ham bor bu so'zni. Ashraqat min aksi shamsil kalsi anvarul xudo, yor aksin mayda ko'rdi, jomdin chiqdi sado. Bu yerdagi yor oddiy yor emas, xudo ma'nosida. Shunga o'xshagan sufizmga, ya'ni tasavvufga oid terminlar borki, oldingi lug'atlarda deyarli yo'q. Endi bu so'zlar faqat Navoiy qo'llagan so'zlarmi yoki o'sha davr she'riyati va nasrga xos bo'lgan so'zlarmi? Navoiy o'sha eski o'zbek tilini asoschisi deydi. Eski o'zbek adabiy tilining asoschisi deydi. Bekorga aytmaydi-da. Chunki Navoiy tili degani o'sha yerdagi ko'pchilik shoirlarimizning tiliga juda yaqin, juda bir desa ham bo'ladi. Navoiyni tushungan odam o'sha davrdagi to 20-asrgacha bo'lgan shoir yozuvchilarni bemalol tushunadi. Shuning uchun ham ilmiy adabiyotda o'shalarni butun eski o'zbek tilini Navoiy tili ham deyiladi. Shunday bir termin ham bor, ibora ham bor. Ana shuning uchun demak, Navoiy tili o'zi bu kitobga albatta lug'atga faqat Navoiy asarlardan oldik. Lekin o'sha so'zlar ularda ham boshqa shoir yozuvchilarda ham uchraydi. Lekin biz faqat Navoiy Navoiyning 30 ta asaridan oldik. Endi domla Navoiyni bilish, Navoiyni o'rganish, tushunish, o'qish qanchalar muhim bu davrda? Nimaga o'qiydi? Sababi uning she'riyatidan, she'riyatdan lazzat oladi. Bahramand bo'ladi. Bilasiz, har bir inson she'riyatsiz yashamaydi. She'riyatning eng oliy namunasi Navoiy she'riyati hisoblanadi. Bu birinchisi. Undan keyin Navoiyda boshdan oxirigacha Qur'on, hadislar singdirilgan. Navoiyda diniy ta'limot bor. Ana uni o'rganadi. Juda osonlik bilan o'rganadi. Juda osonlik bilan tushuntiradi Navoiy ularni. Ana shu bor. Undan keyin axloq masalasida nihoyatda tarbiyaviy, bu sohada tarbiyaviy ahamiyati juda katta. Undan keyin Navoiy. Bitta g'arb olimlari ham aytganda, eng zo'r millatchi degani, ya'ni millatchi degani millatsevar degani. Eng dunyodagi eng zo'r millatchi millatsevar degani. Navoiy eng zo'r millatsevar. Navoiy asarlarini o'qigan o'quvchi odam bilasizmi, Navoiyni sevadi, Navoiyni asarini sevadi, ya vatanini sevadi, millatini sevadi. Navoiy shunga o'rgatadi. Biz Navoiyni o'qigandan keyin, masalan, yosh avlod biladimi, bilmaydi, u shunga farqiga boradimi, yo'qmi, lekin bevosita shu vatanini sevadi, millatini sevadi, ayniqsa tilini sevadi. Navoiy tilni o'rganing deydi. Tilni o'rganing, ya'ni o'zbek tilini o'rganing deydi. Unda albatta Navoiy davrida turk tili deyilgan, o'zbek tili, shuni o'rganing deydi. Maxsus yoshlarni o'zbek tilini o'rgatishga oid asar yozdi. Muhokamatul lug'atay nomli asarini yozdi. Shuni boshdan oxiriga bizning millatimizga, xalqimizga va tilimizga muhabbat ruhida yozilgan. Aytadi, hatto o'sha she'rni ayniqsa o'sha zamonda she'rni yoshlarga aytadiki, yosh shoirlarga siz deydi, o'zbekcha yozing deydi. O'zbekcha yozing. Mana men deydi, fors tili bilan ikkovini deydi, solishtirib, muqoyasa qilib deydi, o'zbek tilining, turk tilining ustunligini deydi, ko'rsatib berdim. Endi siz deydi, bunda yozing, shunda gaplashing deydi. Mana shu jihatdan ham, demak, uning ahamiyati katta.